Barchaga assalomu alaykum. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga G'alati Tomas filmini taqdim etamiz. Kaliforniyadagi kichik shaharchada arvohlarni ko'rish qobiliyatiga ega Tomas ismli yosh yigit yashaydi. Unga bu qobiliyat onasidan meros bo'lib o'tgan edi. Lekin u onasidan farqli o'laroq bu haqida boshqalarga aytishdan tortinadi. Chunki onasi bu qobiliyati sabab majburiy davolanish uchun ruhiy kasalxonaga yotqizilgan. Albatta, atrofdagilar Tomasning ham g'alati xatti-harakatlarini sezib qolishadi. Uning bu qobiliyatini faqat eng yaqin odamlari, mahalliy politsiyachi White Porter va sevgan qizi Stormy Llewellyn bilar edi. Kichkina qiz ko'rinishdagi ruh Tomasni o'z qotili Karl ismli odamni yoniga olib boradi. Keyin qotil Tomas bilan samimiy salomlashadi. Umuman olganda, bu shaharda ko'p odamlar uni taniydi. Tomas Karlga qizchani shafqatsizlarcha o'ldirgan kechani tasvirlab bergandan keyin qotil qochishga urinadi. Tomas jinoyatchini ushlaydi va u bilan mushlashadi. Mushlashuvda Tomasga qilgan mashqlari samara berdi. Bosh qahramon o'ziga qanday g'amxo'rlik qilishni biladi va shuning uchun tez orada Karlni politsiyachi ushlaydi. Qizaloqni ruhi yana qahramonga yaqinlashadi. Keyin Tomas uni tinchlantiradi. Lekin qiz javoban hech narsa demaydi, chunki o'liklar gapirmaydi. Shu sababli o'liklarning har bir tashrifi Tomas uchun haqiqiy detektiv tergov bilan tugaydi. U qotillik dalillarini asta-sekin o'zi yig'adi, lekin ko'pincha hech qanday ma'lumot aniqlay olmaydi. Politsiya boshlig'ini aytishicha, u niyatini oldindan aytish kerak edi. Keyin boshqa odamni hayotidan xatarni saqlab qolgan bo'lardi. Tushida Tomasni yoniga odamlar yaqinlashadi. Ularning formasida bowling zalini logotipi aks etgan edi. Ularga yordam bermoqchi bo'lganida uni kamsitishadi va o'sha payt o'q uziladi. Tomas ko'pincha odamlarni qutqarish bilan band bo'lsa ham, atrofdagilar uni oddiy bir oshpaz yigit deb hisoblaydilar. Bir kun qiz uni ko'rish uchun keladi, lekin uchrashuv noodatiy tarzda tugaydi. Boda nomli jonzot restoranga kiradi. U tirik odamlarga zarar bermaydi, lekin har doim o'limi yaqin odamlarga yaqin keladi. Chunki u o'liklar bilan ovqatlanadi va bu mavjudotlar bir joyda qancha ko'p yig'ilsa, halokat shunchalik dahshatli bo'ladi. Faqat Tomas kabi qobiliyatli odamlar ularni ko'rishi mumkin. Agar boda kimdir uni ko'rganini bilib qolsa, darhol shu odamni o'ldiradi. Shu sababli Tomas hammasini sirli imo-ishora bilan bildiradi. Biz qahramonning bu qobiliyati bilan to'xtab qolmaymiz. U tushunarsiz magnitlarga ham ega. Shuningdek, kimdir uni izlayotganini oldindan sezadi. Faqat bu o'zi xohlasa. Keyin u haqiqatdan ham ko'plab boda bilan o'ralgan restoranda o'sha odamni topadi. Keyin qizi bilan birga Tomas g'alati soch turmagi tufayli krip laqabini olgan o'sha odamni kuzatadi. Notanish odam misqaymoq sotib olib chiqib ketadi. Kutilmaganda uni orqasidan bir qancha mavjudotlar kuzatib ketadi. Tomas ilgari hech qachon bunday voqeani ko'rmagan edi, chunki bu jonzotlar juda qonxo'r va shafqatsizlar. Tomas notanish odamni uyigacha kuzatib boradi. Yo'lini aniq ko'rib olib, hamma narsani uyini ichida aniqlamoqchi bo'ladi. To'satdan atrof muz bilan qoplanadi va Tomas xonada portalni topadi. U do'zax portali edi. Tomas unga qo'lini uzatadi. U yerdan bir nechta bodalarni chiqarib yuboradi. Xayriyatki, ular qahramonni topa olishmaydi. Tomas u yerdan bir nechta belgilarni topishga muvaffaq bo'ladi. Uyda notanish odamlarning suratlari bor edi va kalendardagi 15-chi sahifa notanish odamning hujjatlari orasidan chiqadi. U yerda Bob ismi yozilgan edi. Kutilmaganda uyga noma'lum shaxs keladi. Tomas xonani tark etadi va uni kimligini ko'rolmaydi. Va bu safar Tomas imkoniyatni boy bermay politsiyaga murojaat qiladi. Lekin politsiyaga aniq bir dalil kerak edi. Tomas jufti bilan juda g'alati joyda uchrashuv belgilaydi. Keyin Bob to'g'ridan to'g'ri cherkovga kelayotganini ko'rgach, ularning suhbati to'xtaydi. Keyin qahramonlar yashirinishga majbur bo'ladilar. Tomas Bobni xuddi oldida va orqasida yurgandek his qiladi. Qahramonlar u yerdan qochishga muvaffaq bo'ladi va biz cherkov devorlari qanday qulab tushishini ko'ramiz. Voqea joyiga kelgan politsiya qotillik harakatini qayd etadi, lekin jinoyatchi qochib ketgan edi. Keyin yana Tomasda magnitlash paydo bo'ladi va u ko'zlari qayerga olib borsa, o'sha yerga boradi.
manzil bowling zalida tugaydi. Odamlarning formasi uni tushiga kirgan bowling formasi bilan bir xil bo'lib chiqadi. Thomasning iltimosiga binoan politsiya voqea joyiga yetib boradi. Lekin nimadir noto'g'ri ketmoqda. Bob esa bowling zalida ko'rinmaydi. Politsiyachi Simon kelib, ularni so'roq qiladi. Lekin Thomas hech narsa ayta olmaydi. Viola Thomasga tushida o'limidan keyin qandaydir dunyoda paydo bo'lishini aytadi. Chunki u tez orada sodir bo'ladigan falokatlar haqida gapirayotgan edi. Thomas uni uyquga qo'yadi va qiz atrofi muxlislar bilan o'ralgan qandaydir joyda yugurayotganini ko'radi. Keyin birdan ko'r bo'lib qolganini va kimdir uni boshiga urayotganligini aytadi. Qolgan hamma narsa qon va jasadlar. Viola xavf ostida ekanligini tushungan Thomas uni qizini tekshirish uchun yuqoriga chiqadi va u yerda allaqachon o'z o'ljasini hidlayotgan mavjudotlarni ko'radi. Keyin Viola bilan xayrlashayotganda tezroq bu uydan ketishini maslahat beradi. Lekin uyga qaytayotganida ayolning baqirig'ini eshitadi. Thomas unga yordam berishga vaqti yo'q edi. Itlar tomonidan quvilgan qiz mayda-mayda bo'laklarga bo'linadi. Qurolli erkak itga o'q uzganida allaqachon kech bo'lgan edi. Thomas o'zining sobiq xo'jayiniga bu itlarni bilishini va hammasida Bobning qo'li borligini aytadi. Simon Thomasga ishonmaydi va oddiy dehqonni sababsiz hibsga ololmasligini aytadi. Chunki kun bo'yi uning uyini tekshirib, hech qanday shubhali narsa topmagandilar. Thomas klonni boshlig'iga topshiradi. U Bobga tegishli yagona dalil edi. Chunki klon uni yuragiga otilgan o'qdan himoya qilgan. Thomas uyga kelganida polda miltiq bor edi. Keyin u vannaga qaraydi va Bobning jasadini ko'radi. Vaziyat har soniyada tobora murakkablashib boradi. Thomas jasadga teginib, uzoq vaqt oldin vafot etganligini tushunadi. Demak, cherkovda uni ta'qib qilgan, Bob allaqachon o'lgan va u faqat Thomasning ko'ziga ko'ringan arvoh edi. Bob Thomasni ortidan kelganligi sababi o'limida uni javobgar deb o'ylagan edi. Lekin nima uchun unda o'ylagan va eng muhimi uni kim o'ldirgan? Thomas Bobni tashlab ketilgan qamoqxonadagi gaz kamerasiga olib boradi. Bu vaqtda ko'cha arvohlar bilan to'la boshlaydi. Thomas buni yolg'iz o'zi qila olmasligini tushunadi. Lekin kechqurun shefga suyuqqas qilingani ma'lum bo'ladi. Shef reanimatsiyaga tushgan edi. Agar Thomas sovg'a qilgan klon bo'lmaganida, ehtimol u o'lardi. Lekin jinoyatchining kimligi haqida ma'lumot yo'q. Halokatli kun keladi. Shaharda dahshatli voqea sodir bo'lganda, Thomas Bobning uyidan kompyuterda satanizm va bombalar haqida maqolalarni topadi. Muzlatkichda esa kesilgan barmoqlarni va muzqaymoqni ichida chirigan bosh suyagini topadi. Bu vaqtda Bob muzlatkich eshigi ortida turardi, lekin Thomasga tega olmasdi. Ammo haqiqiy dunyodagi narsalar orqali unga jarohat yetkazishi mumkin. Thomas uydan chiqib, ba'zi muhim tafsilotlarni o'tkazib yubormaganini tushunadi. Ehtimol Bobning yuragiga otilgan o'q bilan shefning aloqasi yo'qligi. Thomas yana gaz kamerasiga kelib, Bobning ko'kragini ko'radi. U yerda Simonning qo'lidagi tatuirovka bilan bir xil yozuv bor edi. Keyin hammasi aniq bo'ladi. O'zini yashirish maqsadida Simon Thomas haqida bilib, undan qutulishga harakat qilgan. Shuning uchun g'azablangan Bob bosh qahramonni ta'qib qilgan edi. Magnitlashish Thomasni savdo markaziga olib boradi. Binoda Thomas noma'lum shaxsga hujum qiladi va Simonni politsiyada yana bir sherigi borligi ma'lum bo'ladi. To'liq voqealar qahramonning miyasida paydo bo'la boshlaydi. Bu qiz tasodifan vafot etadi, chunki do'kon xodimi savdo markazidan shubhali surat topadi. Savdo markazidagi dahshatli falokatni to'xtatish uchun Thomas Simonni qidiradi, lekin faqat o'sha formadagi odamlar uning ko'ziga ko'rinadi. Violadan tortib hamma narsa ro'yobga chiqadi. Yorqin chaqnash, olomonning shovqini, bolalar karusellari, yaqinlashib kelayotgan ofatlar, portal orqali savdo markaziga kirib kelayotgan bodalar. Olomon ichida kimdir qichqiradi va qurol shovqini eshitiladi. Savdo markazining eshiklari yopilib, otishma boshlanadi. Thomasning sevgan qizi xavf ostida qoladi va qahramon hech ikkilamay politsiyachini otadi. Lekin u Simon emas edi. Itlar hujumiga uchragan qizga yordam bergan shaxs bo'lib chiqadi. Keyin Thomas o'lgan qizni ketidan kuzatib boradi va portlovchi moddalar bilan to'la yuk mashinasini topadi.
Tomasni falokatni oldini olmoqchi bo'layotganligini ko'rgan bodalar Simonni ichiga kiradi. Jarohatlangan Thomas portlovchi moddalar bilan to'la yuk mashinasiga sakrashga muvaffaq bo'ladi va imkon qadar shahardan uzoqroqqa borishga harakat qiladi. Lekin Simon mashinaga yopishib olib, qahramonni otishga urinadi. Politsiyachi beixtiyor qurolini tashlab yuboradi va uni olishga harakat qiladi. Thomas sakrab yuk mashinasini tark etadi. Simonning yuk mashinasi katta tezlikda jarlikka tushib ketadi va dahshatli portlash sodir bo'ladi. Oxirida bizga Thomasni qahramonlik qilib, odamlarni qutqarganligi uchun rahmat aytayotganini ko'rsatiladi. Bu shoshuvlar sevishganlarga yoqmaydi va ular birga yangi uyga ko'chib o'tishadi. Keyin ular oddiy hayot kechira boshlaydilar. Lekin yaxshi kunlar oxirigacha bormaydi. Thomasning yaqin do'sti uyga keladi va u juda uzoq vaqt yolg'iz yashaganligini aytadi. Ma'lum bo'lishicha, uning sevgan qizi o'lgan, lekin Thomas bunga ishonishni xohlamaydi. Qiz u dunyoda tinch yotishi uchun Thomas uni qo'yib yuborishi kerak edi. Axir shuncha vaqtdan beri Thomas bilan sevgan qizining arvohi yashayotgandi. Qiz unga nimadir deydi, lekin u buni eshitmaydi. Keyin ular abadiy xayrlashadi va film shu nuqtada o'z nihoyasiga yetadi. Do'stlar, agar biz chiqarayotgan filmlar sizga yoqayotgan bo'lsa, bizning mehnatimizni qadrlash uchun o'zingizni shohona laykingizni bosib qo'ying. Eng muhimi esa, doimo oila a'zolaringizni baxtiga sog' va salomat bo'ling.